hatto bizga tegishli bo'lgan ayolga bitta yomon nazar bo'lsa birortasi jiccha qarashini ko'zi tushishi boshqa masala lekin qarashini besh sekund qilib qo'ysin uhе ichkaridan bitta she'r chiqadi qapasda yotgan agar ko'proq qarab qo'ysa hozir turib turinglardeb shunday borib knopkasini bosib qo'yinglar aka nima xizmat deyiladi nimaga qarayapsiz deyiladi chunki iymonimiz bor alhamdulillah biz islomimizni ta'limoti shu tarbiyasi shu ya'ni xotinni himoyasi xotinni rashqi xotinni ta'minoti biz erkaklarga dinimiz tomonidan vojib qilib qo'yib qo'yilgan himoya qilganmiz bu bundan keyin ham qilib qo'ya olamiz inshaolloh boqib qo'ydik inshaalloh bundan keyin ham boqib qo'yaolamiz inshaalloh bizga tegishli bo'lgan ayollarimizni biror narsaga muhtoj qilmaslikia tish tirnog'imiz bilan harakat ham qilamiz robbimizdan so'raymiz